plus L bo'ladi, to'g'rimi? Bu sizdan. Xo'p, egitdan kx plus L bo'ladi, to'g'rimi? Endi qarang. Ana bu narsa funksiyani xuddi biz o'tganimizda o'suvchi funksiya bu, kamayuvchi bu, ya'ni nima bu? Va gorizontal bu. Qarang, masalan, u o'suvchi kamayuvchi k ga bog'liq. K agar 0 dan katta bo'lsa, bu nima beradi? Yuqoriga qarab o'sadi, to'g'rimi? O'suvchi. K 0 dan kichkina bo'lsa-chi? Kamayuvchi. Endi o'ylaymiz. K tengmi bo'lsa-chi? Bu nima bo'ladi? Ha? Gorizontal. Bu nima degani? Gorizontal. Ya'ni chizib ko'ramiz funksiya. Taxminiy funksiya. Xo'p. Y teng minus 2x plus 5. X y 0 dan 5. Xo'p, 1 dan 3. 2 da 1 mi? To'g'rimi? Yani qo'yaylik. Minus 1 dan necha bo'ladi? Minus 7 bo'ladi. Dedik, minus 1 dan 8. Yetti. Endi chizamiz. 0 da x teng 0 da y teng 5. Xo'p, 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Xo'p, 0 da 5. To'g'ri bo'ldimi? X teng 1 da 3. X teng 1 da 3. X teng minus 1 da minus 1 da 2 da 1. X teng minus 1 da taxminiy 7 nokta. 6 7. Ana. Demak chizib ko'ramiz. Bu qaysi funksiya bo'ldi? Y teng minus 2x plus 1. Savol, bu qanaqa funksiya? Nima uchun? X plus endi buni qo'yib ko'ramiz. X teng 1, to'g'ri bo'ldimi? Xo'p, x teng 1 funksiya. X y deymiz. 0 da minus 1 da 2 da 3 1 da chizamiz. 0 da 1. X teng 0 da bu 1 mi? Bu nuqta. X teng minus 1 da bu qaysi? 0. Shu yer, to'g'rimi? X teng 2 da 1 ga teng. X teng 2 da 3 ga teng. 3 mana bu yer. Va x teng 1 da 2 ga teng. To'g'ri bo'ldimi? Mana tuzamiz. Bu qaysi funksiya? X plus 1. Nima bo'ldi bu? Kamayuvchi. Qarang, kamayuvchi xuddi chapga qarab unaqa yuryapti. O'suvchi unga qarab, to'g'ri? Endi gorizontal. Y teng 3. To'g'ri? Boshqa nima bo'ldi? Chunki k teng 0 bo'lgan payt L nima bo'ladi? O'z qolmaydi, to'g'rimi? 3 qaysi nuqta? Ana bumi? Y teng 3 degani ana bu nima degani? 4 degani. Tushundingmi? Bu qaysi nuqta? Bu qaysi funksiya? Y teng 3 funksiyasi. Tushundingmi qanday bo'lishini? Nima ekan? Xo'p, agar funksiya o'ssa k 0 dan katta, k esa k 0 dan kichkina, agar nima bo'lsa, k 0 bo'lsa, nima ekan? Xo'p, ana endi qarang. Ikkita funksiya bir-biri bilan nima bo'lishi mumkin? Kesishdi, parallel bo'lishi mumkin, va nima qilishi mumkin? 90 ga o'sta kesishi mumkin. Masalan, qarang. Bizda nima ko'rsataman? Qarang, bunaqa funksiya bor bitta, bunaqa funksiya. Ana shu ikkita funksiya bir-biri bilan nima? Parallel. Xo'p, qarang. Demak, agar bu ikkita funksiya bir-biri bilan parallel bo'lsa, bu nima degani bu? Hech qachon kesmaydi, to'g'ri? Chunki ikkalasi buna ketadi, buna ketadi. Ikkala bu yaqinlashmaydi, to'g'rimi? Kesmaydi. Xo'p, kesmaydi degani nima degani? Ikkalasi teng emas degani, to'g'rimi? Endi sizga funksiya berilgan. Y teng deylik k1 x plus
L1 y teng K2 x plus L1. Doğru mu? 52 koyarız. 52 koyarız. Sizden so'raydi. Shu ikkita funksiya qachon kesishadi? Qachon nimalarni? Qachon parallel bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, ikkita funksiyani parallel bo'lish sharti qaraymiz. Parallellik sharti. K1 bilan K2 nima bo'lishi kerak? Teng. Tamam. Shu aytadi. K1 bilan K2 teng degani o'zi bu ikkasi nima qiladi degani? Kesishmaydi degani. Masalan qarang. Y teng 3x plus 5, y teng 3x plus 7. Savol, 3x plus 5 teng 3x plus 7 bo'lishi mumkinmi? Ha? Bo'lishi mumkin emas, to'g'rimi? Shuni evaziga nima ekan? Ikkalasi kesib, tamam, u ikkasi nima? Ikkalasi nima? Aytildi parallel. Tushunarli, ha? Ikkasi kesishmagan parallel degani. Parallel bo'lmagan har qanday funksiya nima qiladi baribir? Kesishadi, tushunarli. Masalan, sizga masalan y teng million x y teng 1x bilan nima qiladi ikkalasi? Kesishadi, tushunarli, ha? Chunki borib dunyoni ichida o'zini nima qilib kesishadi. Tushundingmi? Xo'p, yaxshi. Endi nima stop qo'yibdi. Bu nima? Ana shu nima? Ana shu nima? 90 gradus kesish mumkinmi? Xo'p, ikkita funksiya bu. 90 gradusda nima qilish? Kesish. Bu qanday bo'ladi? Masalan, olamiz. Y teng yana K1 x plus L1 y teng K2 x plus L2. Bu paytda nima bo'ladi? Agar sizga ikkita funksiya parallel kesish kerak bo'lgan bo'lsa, yana nima qilamiz? Ana bunga tegirlaymiz. Bu nima chunki bu? O'z xashlanadi. Bu bizda istilgan nima bilan o'zgarmaydi, to'g'rimi? K o'zgarishi mumkin deyman. Ko'p narsani K qiladi, K bilan K1 bilan K2 orasidagi munosabat bilan kerak. Ikkalasini ko'paytmasi minus bo'lishi. Tushunarli, ha? Minus bo'lishi kerak. 182. Masalan, funksiya ko'ramiz, sizlar bergan funksiya nima qiladi? Kitobdan ismini misol bilan tushuntiray sizga. Stop. Y teng minus 3x plus 1 bor. Va y teng kx plus 2 funksiya bor. Sizdan so'rayapti. Shu ikkita funksiya berilgan, ha? Y teng birinchi funksiya 3x minus 3x plus 1. İkinci funksiya, bozilgan. İkinci funksiya kx plus 2. Tushunarli? Xo'p, shart berilgan ikkita funksiya bir-bilan nima? Perpendikulyar deyilgan. Perpendikulyar. Savol, kam topish kerak? Perpendikulyar. Nima qilamiz? Ikkita funksiyadan topish kerak, to'g'rimi? Perpendikulyar degani K1 bilan K2 nima teng bo'lishi kerak? Minus 1 ga. Xo'p, birinchi K aniqmi? Ha? Aniq. Minus 3 ko'paytirish nima deymiz? K teng minus 1. Xo'p, ikkita minuslar ketadi biz bo'lib. K teng 1 taqsim 3. Tushundingmi? Tushundingmi shaqni? Ha, tushundingmi? Ikkita K'larning nimasi nima chiqishi kerak? Minus 1. Bu nima sharti? 90 gradusda kesish sharti. Shuni eliga e'tibor bermaysiz. Tushundingmi? Yaxshi. Nima so'rayapsiz? So'rayapsiz. Xo'p, sizga aytibdi. Bu yerda siz ko'rmaydi, ha? O'zi. Bu ikkita funksiya bir-biri bilan kesadimi? Savol.
Yo'q. Bu shu. Teng emas emas. Ikkalasini k1 plus k1 teng k bo'libdimi? Bu degani nima degani? Bitta funksiya bilan kesmaydi. Kesmaydi degani nima degani? Parallel degani. Tushundingmi misol? Tushunarli, ha? Tushunarli mavzu? Yaxshi. Demak, ana endi qarang. Buni video olamiz hay. Doskani o'chiramiz. Xo'p, bu keyingi tushuncha. Teskari funksiya. Teskari nima ekan? Teskari funksiya. Xo'p, bu nima degani? Qarang, bugun Mahmud ko'payibdi. Daftarga yozishgan, mana videoni yuboraman. Xo'p, teskari funksiya degani nima degani? Masalan, bizga oddiy y teng kx plus l degan nima bu? Chiziqli funksiya bu, to'g'rimi? Teskari funksiya degani, xo'p, agar sizga ana shu funksiyani teskarisi kerak, nima qilasiz? Qarang. Olasiz, y bilan x bilan o'zgaradi. Y transformatsiya qiladi y ga. X teng k y plus l bilan bu narsa endi. O'zgardi, ha? Endi qaytib y ni chiqaramiz. Xo'p, hozir k y teng xo'p x minus l. To'g'rimi? Ha? Endi y teng x minus l taqsim k. To'g'rimi? A bir ne ekan bu endi? O'sha funksiya nimasi? Teskarisi. Misol bilan qaramiz. Xo'p, f at x teng sizga aytadi. 2x plus 4 funksiya bor. Qarang. Funksiyani nomlasi har xil. Iltimos, Azizbek og'zingni to'ydir, ha? Uxlamay tur. Funksiya ko'rish har xil. Sizga y beradi, xohlang f at x beradi, xohlang g at x beradi, farq yo'q. Ya'ni hammasi nima? Nomer. Bitta. Nomi nima? Funksiya. Tushunarli, ha? Xo'p, nima kerak bizga shu funksiyani? Teskarisi kerak. Javobi kerak, teskarisi kerak. To'g'rimi? Nima qilamiz? Yana x bilan funksiyani nima qilamiz? Jo'naltiraman. X chiqaraman. 2 teng 2 ko'paytirilgan f at x plus 4. To'g'rimi? Endi yana chiqaraman f at x ni. 2 kara f at x teng x minus 4. To'g'rimi? Bu yoqqa ketdi plus 4. Endi f at x teng x minus 4 taqsim 2 yoki x taqsim 2 ayrilgan 4 million 2. Ana, demak, umumlashtiramiz. X taqsim 2 minus 2. Bu nima? Teskari funksiya. Va bu qanday belgilanadi desa, sizga shartga yozmaysiz. Sizga shartga xo'p teskarisi demaydi. Shunchaki ana bu f at x ni ana berga minus 1 qo'yamiz. Ya'ni yoki y ni ustiga nima qo'yadi? Minus 1 qo'yadi. Tushundik, ha? Nima ekan bu? Teskari funksiya. Teskari funksiya. X bilan y joylashtiramiz. Keyin o'shanda nima qilamiz? Y ni qayta qo'yamiz. Tushunarli, ha? Bu teskari funksiya ekan. Xo'p. Stop. Kx plus l, haberi b degan ekan, farq yo'q. Chiziqli funksiya nima? Xo'p, aytibsiz sizga f at x teng x minus 2 taqsim x kvadrat minus 1. Shu funksiyada nimasi kerak? Avval so'rasi kerak. Endi savollarni qaraymiz. Ya'ni mavzu deyarli tugadi. Savollarni qaraymiz. Turli savollar bor. Nimasi kerak? Avval so'rasi kerak. Xo'p, bu uchun qarang. O'zi ko'p holatlarda nima bo'ladi? Aqlan so'rasi bo'lsa agar ildizga qarab, esingizmi? Ildizga. E'tibor nima katta yoki nima edi? Mahraj. To'g'rimi? Xo'p, yana nima bo'ldi? Yana bo'ldi. Ichkari kirishdi. Mahraj, ya'ni mahraj tegamas 0 degan shart bor edi. Ildiz 0 dan nima edi? Ha, to'g'ri. Boshqa yo'q, to'g'rimi? Boshqa bo'lsa xolsa yo'q. Xo'p, endi bera ildiz yo'q, demak x kvadrat minus 1 tengmas 0 deyman. X kvadrat tengmas 1, x tengmas plus minus 1, to'g'rimi? Demak, mana bu minus 8likdan qaracha minus 1 gacha bu kirmaydi, to'g'rimi? Va qayerdan qaracha? Minus 1 dan 1 gacha va 1 dan nimagacha? Xlikka tushunarli. Xullas, nima bo'lmasin? Minus 1 bilan 1 kirib olish kerak. Tushunarli, qarang. Bu nima? Avval sohasi.
Xo'p, nima qilasiz? Mahraj doim teng emas 0. Demak, x teng emas plus minus 1. O'zi asli x ni nimasi? Tegishli minus 8likdan cheksizlikgacha, lekin orasida sonlar bor, minus bilan bir kirmaydi, to'g'rimi? Olamiz. Demak, minus 8likdan boradi minus 1 gacha va minus 1 olmaydi. Endi yana minus 1 dan boradi 1 gacha. Qarang, minus 1 ham kirmagan, 1 ham kirmagan. Va davom etadi. 1 ham olmaydi, 1 dan ketdi. Nari, ana javob. Tushundingmi? Qo'yish, endi davom etamiz. Simmetriya teng nimasi? Bu ham narsa. Oson edi. Masalan, markerimizni buni xalaqat markerimizni keng savol ko'ramiz. Mana qarang. Sizga beradi y teng kx plus l funksiya bor. Bizga shuni nima kerak? Simmetriyasi kerak. O'zi nima degan simmetriya? Masalan qarang. Simmetriya degani masalan oynaga izuz bilan ko'ramiz-ku. Aksimiz. Qarang, masalan, bitta funksiya bor. Buni to'g'rimi? Ha? Shuni to'g'ri. Mana shu funksiya bor. Y teng x funksiyasi bor. To'g'rimi? Ha? Qarang, shu ana shu y teng x ni simmetriya bo'lish nimasi borda? Agar siz o y o'qga simmetriya olsangiz, ana buni olsangiz, bu buni ko'rsatadi, to'g'rimi? Shuni nimasi beradi? Aksi, to'g'rimi? Xo'p, agar endi siz ana shu y teng x funksiyani o x o'qga olsangiz, nima beradi? Buni beradimi? Ha? To'g'rimi? Demak, nima ekan? Simmetriya turlari yo o x o'qga asosan yana bu ko'pmadi. O x o'qqa yoki o y o'qqa bo'ladi. Bizga boshqa shular kerak. Xo'p, endi ularni qanday topamiz? Masalan, qarang, y teng 2x plus 1 degan funksiya berilgan. Ha? Shuni topish kerak. O y o'qiga nisbatan, o y ga nisbatan yoki o x ga nima? Nisbatan. To'g'rimi? Xo'sh, bu payt nima qilamiz? Agar funksiya yana x va y ga qaraymiz. O y desa, uni chizamiz-da. Bir chizib qo'yaylik. X y 1 da 3 0 da 1 minus 1 da minus 1, to'g'rimi? Xo'p. 2 dachi 5 mi? Minus 2 da minus 3. To'g'rimi? Aytib qo'yamiz boshdan. 1 da 3. X teng 1 bo'lgan payt taxminan 3 anamizni bera biladimi? 1 2 3. X teng 0 deganda bu 1. 0 da 1. Taxminan ana bu yerda. Xo'p, minus 1 da bu ham minus 1 ekan. Minus 1. Mana bu yerda. Xo'sh, endi 2 da 5. 2 beraversa taxminan ana yerda. 4 5. Katta oldik. 4 5. Xo'p, ilarada shura chizib olamiz funksiyamizni. Ana bu, qani? Qaysi funksiyamiz? Y teng 2x plus 1 funksiyamiz. Bizga kerak emas bo'lsa-da. Qo'yib bekor, mana xo'sh, ana yozdingmi? Siz so'raydi. Menga to'pni o y o'qgan sifati topish kerak, ha? Bunga nima qilaman? Ana bu chiziqqa nima kerak? Nisbatan nima kerak? Nima kerak? Qarang, shuni ko'rib turgan bilan, agar bu yoqqa nisbatan bo'lsa, bu buni biladimi? Ha? Ana to'g'ri bo'ladimi? Bu nimasi shuni? Simmetriyasi. Ha? To'g'ri bo'ladimi? Endi qarang, buni topish oson, to'g'ri, lekin agar funksiya qiyin bo'lsa, topish qiyin. Nima qilamiz biz?
Agar o y o'xshagan nisbatan bersa, shuni olasiz ana buni. O y ga nisbatan y teng deysiz minus 2x plus 1. Tushundingmi? Nima qilganimiz? Funksiyani o'ziga nima qilamiz? Minus beramiz. Mana buni bo'ladi y teng minus 2x minus 1. Tamam, tushundingmi? Xo'p, buni aytadi demak, y teng 2x plus 1 ni o y ga nisbatan y teng minus 2x plus 1 minus 2x minus 1. Tushundingmi? Endi agar xuddi shu narsa, xo'p, o y ga emas, o x ga bo'lsa nima bo'ladi? Bunga nisbatan bersa qana bo'ladi? Savol. Minus ko'paytiramiz. Yo'q, qana bo'ladi? Ana shu funksiya o y ga nisbatan bo'lsa. Xo'p. O'zgardi. Endi bu biz birinchi sinamiz. Endi x nima bo'ladi? O x bo'lsa y teng 2 ko'paytirish minus x plus 1 bo'ladi. Javobi minus 2x plus 1 bo'ladi. Xo'p, agar o y ga esa funksiyani polni o'ziga minus qo'yasiz, agar x ni o'ziga bo'lsa, faqat x ga nima qilasiz? X o'ziga minus berasiz. Tushunarlimi? Xo'sh, misol bilan ko'raylik tinchgina, yaxshi tushunamiz baribir. Qarang. Bera bo'lsa savol. Yo'q, bera yo'q ekan. Xo'p. Berdan yo'q savol. Mana bular. Y teng 2x plus 3. Ana shuni ham o y ga ham o x ga qilish kerak, simplifikasiya qilish kerak. Xo'p, o y bo'lsa x ni o'zgartiramiz. O'zib qo'yasizmi? O x ga bo'lsa nima o'zgartiramiz? Y ni o'zgartiramiz. Tushunarlimi? Xo'p, o y to'g'rimi? Agar sizga o y ga nisbatan bo'lsa, x ni minus qilasiz. Y teng 2 ko'paytirish minus x plus 3. Tushunarlimi? Endi o x ga bo'lsa nima qilamiz? Y teng minus 2x plus 3. Tushundingmi? Ana qarang. Agar o y ga bo'lsa, x ni olgan minus qo'yib chiqarasiz. Agar o x ga bo'lsa, polni funksiyani nima qilasiz? Minus chiqaramiz. Bu degani minus 2x plus 3. Bu degani minus 2x minus 3. Tushunarlimi? Tushundingmi? Xo'p, yana qarang, masalan qarang, y teng minus x minus 7 bu. Qilish kerak. O y nisbatan o x nisbatan. Nima qilamiz? O y bo'lsa faqat x ni o'zi o'zgaradi. Y teng minus x bo'ladi. To'g'rimi? X ni o'zi. Minus 7. Javobi x minus 7 bo'ladi. O x bo'lsa nima bo'ladi? Y teng minus polni katta qaus minus x minus 7. Ana. Bu x plus 7 bo'ladi. Tushundingmi? Bu o y nisbatan, bu o Tushunarli, ha? Tushundik, ha? Buni ham nima qilib o'z bo'ling? Ha? Nima? Qanday o'zdik? O x ga bo'lsa y o'zgaradi, o y ga bo'lsa x o'zgaradi. Beraga ketdi o'zi. Savol bo'yicha. Tushunarlimi? Xo'p. Savollarni ko'rib chiqamiz. Y teng x kvadrat plus 3x taqsim x kvadrat plus kx plus 1. Aytibdi, k ning qanday butun qiymatlarida funksiyani aniqlanish sohasi kan tepish kerak. Agar funksiyani aniqlanish sohasi minus cheksizlikdan 1 gacha va 1 dan cheksizlikgacha bo'lsa. Bu nima degani? Bu ana shu narsa. Bu degani x teng emas nima degani? 1 mi? 1 ni to'g'rimi? Ya'ni x o'zi ham so'ralgan, faqat 1 nima qiladi? Tushib qoladi, to'g'rimi? U qachon bo'ladi?
uchun mahraj x kvadrat plus x plus 1 nima bo'lishi kerak? Teng emas, 0 bo'lishi kerakmi? Teng emas, 0 bo'lishi kerak, to'g'rimi? Qarang, ana bu qiymat x ning tushunarli, x ning qiymati. Qarang. Agar siz x tegishli bo'lsa, bu aniqlanish sohasi, tushunarli, nima ekan? Aniqlanish sohasi y nima tegishli bo'lsa, bu nima bo'ladi? Bu qiymatlar sohasi. Tushunarli, buni aytamiz o'g'lim. Qiymatlar sohasi. Tushunarli? Xo'p, endi qarang. X teng emas 1 bo'ldi. X emas 1, bu funksiya teng emas 0, to'g'rimi? Nima qilamiz endi? X ning o'rniga 1 ni keltirib qo'yamiz. 1 plus k kara 1 plus 1 teng emas. Xo'p, k teng emas minus 2 to'g'ri bo'ladimi? Demak, k ni ikki qiymatda agar qarang, k teng minus 2 bo'lsa, nima bo'ladi? K teng minus 2 bo'lsa. K teng minus 2 bo'ladi. X teng 1 chiqadimi 2 chiqadi, ha? Demak, agar x teng emas 1 dedimi, demak k ya teng emas nima? Mana. Tushundingmi? Faqat beradi, nima uchun faqat mahrajni o'rni? Nima uchun mahrajni o'rni? Chunki, xo'p, nima edi bu? Aniqlanish sohasi mahrajga qarab o'rnaladi, tushunarli, ha? Mahraj yoki ildizga qarab. Tushundingmi? Bizga soat kerak emas. Nima uchun bu kerak emas? Chunki x ning o'rniga qolgan hamma qo'ysa ham surat o'zgarmaydi. Plus chiqadi degani emas. Surat o'zgarmaydi, to'g'rimi? Surat o'zgarmaydi degani, ya'ni suratning qiymati bunga emas ta'siri yo'q, tushunarli? Faqat buniki bor. Mahraj teng emas 0 degan qonun bormi? Faqat o'sha qonunga qarab chiqaramiz. K teng minus 2 ekan demak. Xo'sh, funksiyani aniqlanish sohasini toping. Buni bunaqa solmashda ko'rdik. Endi qarang, aytibman sizga. Agar f of x teng 1 plus 1 taqsim x ko'paytirilgan 7 plus 4x bo'lsa, topishimiz kerak f of minus 1 taqsim 2 ni. Xo'p, bunaqa savollar endi bu yoqqa kirib tushadi. Bu nima degani? Qiyin, hech qanaqa qiyin emas. Bu nima? Bu funksiya, to'g'ri? Funksiya. Bu ham funksiyani nima tomoni? Tengligi, to'g'rimi? Endi nima qilamiz? X teng nima degan beradi? Minus 1 taqsim 2, to'g'rimi? Nima qilamiz endi? Bunday chiqadi. Bu demoqchiki, tamom qilamiz. Demoqchiki, agar x minus 1 taqsim 2 bo'lsa, funksiya nimaga teng? Tushunarli, ha? Uni aytib qo'y demoqchi. 1 plus 1 taqsim 2 7 plus 4 ko'paytirish 1 taqsim 2 tengmi? Yuqoriga chiqadi, minus 2 bo'ladi, minus 3, to'g'rimi? Ko'paytirilgan. Bu 2 dan qisqaradi, to'g'rimi? Minus 7 minus 2 5. Javob minus 15 ekan. Demak, agar funksiyani x minus 1 taqsim 2 bo'lsa, funksiyani o'zi nima teng ekan? Minus 15 ekan. Tushundingmi? Agar sizga yana f of 0 deb kelsa, nima qilamiz? F of 0 bo'lmaydi. F of 1 deb nima qilamiz? Shundan olasiz 1 ni, avval nima qilamiz? Aytib qo'yamiz, shundan javob chiqadi. Masalan, 1 plus 1 taqsim 1 ko'paytirilgan 7 plus 4 kara 1. Bu 2 kara 11, javobi 22. Tushundingmi? Bunday nima qilish kerak? O'rgatib qo'yish kerak. Xo'sh, buni savol ko'rdik. Xo'sh, bunga qarang. F of x teng 2 xil bo'lar ekan. 2x kvadrat plus 1. Bunda x doim nima bo'lishi kerak? X ning moduli kichkina 3 dan. Pastdan 5x minus 1. X ning moduli katta 3 dan. Xo'p, agar shunaqa bo'lsa, tushuntiradi. Bu nima ekanligini. X kvadrat plus 7 nimaga teng? Xo'sh.
Yok lan. Komisya koyamız değil mi? Başka. Hoş. Şimdi istersen hatta koy bakayım. Hı? Keyin ko'ramiz. Projektda bo'lgan. Xo'p, qarang. Ana bu narsa qarang. Ikkita qiymati bor. F at x ning 2 kvadrat plus 1 qachonki x 1 kichkina bo'lsa, 3 dan kichkina bo'lsa. Ikkinchisi f at x ning 5x minus 1 qachonki x nima bo'lsa, 3 dan katta tushunarli. Xo'p, endi qarang. Ana bu ifoda x kvadrat plus 7 qaysi funksiya qo'shib kerak? Ana birinchisiga ham ikkinchisiga ham savol. Birinchisidan ikkinchisiga ham. Nima qilamiz? Ana shuni eng kichik qiymati nimaga teng? Shu eng kichik qiymati. Nimaga teng? Azizbek. Eslaymiz. Ana shu ifodani eng kichik qiymati nimaga teng? Qo'yinglar. 1 ga? Bu qara. Buni eng kichik qiymati nimaga teng? 0 ga, to'g'rimi? 0 plus 7 ga ishlangan. Ana shu ifoda nima edi? 7 dan pastga tushmaydi. Nima uchun? Nima sabab? Eng kichik qiymati bu. Eng kichik qiymati 7 to'g'ri, shu uchun. Xo'p, demak, bu degani x kvadrat plus 7 doim 7 dan katta deganimi? To'g'rimi? Bunga. Ikkisi. Mana bu. Demak, bizlar uchun funksiya f at x ning 5x plus 1. To'g'rimi? Endi topishimiz kerak f at x kvadrat plus 7 ni. Nima qilamiz? Ana bu x ning o'rniga buni qo'yamiz. Nima uchun? Shuni so'rashdi. Ana f at x ning 5x mi? Endi f at x kvadrat plus 7 5 ko'paytirilgan x kvadrat plus 7 minus 1. Tushundingmi? Ana x ning nima qilib? Beram x edi. O'sha x ning o'rniga nima qilaman? Ana buni aytib qo'yaman. Ishlasak ekan buni 5x kvadrat plus 35 minus 1 5x kvadrat plus 34 degan javob bizga kelib keladi. Tushunarli, ha? Tushundikmi buni? Ozgina. Bu darsni nima qilamiz?